Najot ta'limda, najot bilimda, najot ilmda. Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida 4-chi ustuvor yo'nalish sifatida ta'lim sohasiga e'tibor qaratilgan. Intellektual salohiyati yuqori kadrlarni tayyorlash ta'lim sifati bilan bevosita bog'liq. Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi hamda Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi tomonidan tashkil etilgan ishchi guruh tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasidagi muassasalarda ta'lim sifatining holati va ularda yaratilgan sharoitlar o'rganildi. Hamma zamonlarda ham ta'lim sifatining nechog'lik bo'lishi inson kamolati yo'q jamiyat istiqbolini belgilovchi eng muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Qoraqalpog'iston Respublikasida ta'lim sifatini o'rganishga bag'ishlangan mutasaddilar ishtirokidagi yig'ilish ana shunday so'zlar bilan boshlandi. Shundan so'ng ishchi guruh a'zolari shubalarga bo'lingan holda o'tgan yili hududda ta'lim sifatini oshirish borasida ishlab chiqilgan yo'l xaritasi ijrosini o'rganib, ta'lim muassasalari kesimida tahlil qildilar. Ma'lumotlarga ko'ra, bugun Qoraqalpog'iston Respublikasida 10 ta oliy ta'lim muassasasida 53 ming nafardan ortiq talaba tahsil olmoqda. Oliy ta'lim bilan qamrov sezilarli darajada oshishiga qaramasdan hududda o'rtacha ilmiy salohiyat 32% dan 32.4% ga oshgan. Salohiyatni oshirish va moddiy texnik bazani mustahkamlash sohasida olib borilgan ishlar natijasida Toshkent pediatriya tibbiyot instituti va Toshkent davlat agrar universitetining filiallariga institut maqomi berildi. Shuningdek, hududdagi ekologik vaziyatni chuqur tahlil qilish, muammolarga ilmiy yechim topish maqsadida Qoraqalpog'iston davlat universiteti huzurida 2021 yil sentyabr oyidan qiymati 2.5 milliard so'mdan ortiq bo'lgan bioekologik tadqiqotlar ilmiy tadqiqot laboratoriyasi o'z faoliyatini boshladi. Bir so'z bilan aytganda, salohiyatni ko'tarish uchun imkoniyat yaratilyapti. Masalan, Qoraqalpog'iston tibbiyot institutida talabalar uchun yaratilgan shart-sharoitlar eng rivojlangan ta'lim muassasalarinikidan qolishmaydi. Institutning klinikasi eng zamonaviy tibbiyot uskunalari bilan jihozlangan. Klinikadagi birgina innovatsion jarrohlik uskunasining o'ziyoq bilimga chanqoq talabaga telemeditsina orqali amaliyotlarni o'rganish imkonini beradi. Uni afzalli taraflari shundan iboratki, talabalarga onlayn ko'rinishda har bir operatsiyani yo'nalishlarini, ketma-ketligini ko'rsatish mumkin. Uni kerakli joylarini talabalarga tushuntirib berish mumkin. Onlayn tarzda, ya'ni u har bir shifokor xatti-harakatlari, taktiklari, yo'nalishlari, operatsiya usullari, shu bor ma'lumotlarni yetkazib berish kerakki, bu talabalarga zamonaviy davolash usullarini yetkazib berishga imkoniyat beradi. Afsuski, bunday qulaylik imkoniyatlarini keyingi manzilimiz bo'lgan pedagog kadrlar tayyorlovchi Nukus davlat pedagogika institutidan topa olmadik. Ushbu oliy ta'lim muassasasida 16 ming nafardan ziyodroq talabalar bugungi kunda mana shunday moslashtirilgan binolarda tahsil olib kelmoqda. Sababi bu binolardan institut ijarachi sifatida foydalanyapti. Butun boshli oliy ta'lim muassasasining talabalarni o'qitishga yetarli binosi yo'qmikan degan savol tug'ilishi tabiiy. Afsuski, shunday. Sabablari esa alohida mavzu. To'g'ri, institutning yangi binosi ham qurilib foydalanishga topshirilishi kerak. Nimagadir qurilish ishlari shu kungacha paysalga solib kelinmoqda. Bu 2000 o'rinlik binomiz 2021 yil 15 iyul sanasida topshirilishi kerak edi bu bino, lekin shu qurilish ishlarining cho'zilishiga bog'liqlik bo'lib, shu bilan haligacha topshirilmay turibdi. Talabalarimizning ham, ota-onalarning ham hammasiga endi yaxshi binoda ta'lim olsin, o'g'lim, qizim, shunga kontrakt pul to'layapman. Bu yotoqxonasi bo'lsin. Hamma shart-sharoit yaratilsin degan talab bilan keladi ota-onamiz. Birinchi men o'zimga qo'yiladigan talab shu qurilishlarim tezroq binoni tugatib bersa, men talabalarga shart-sharoit yaratib berganimdan keyin ulardan ham ta'lim sifatini talab qilsam. Galdagi manzilimiz Qoraqalpog'iston qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar instituti. Bu yerda talabalar uchun yetarlicha bino va moddiy texnik baza mavjud. Ammo mavjud imkoniyatlardan samarali foydalanilmayapti. O'z holiga tashlab qo'yilgan tajriba maydonchalari yo'q, qarovsiz holga kelib qolgan bog' fikrimizga misol bo'lishi mumkin. Ta'lim sifati masalasida ishchi guruhning o'rganishlariga ko'ra, institutning birinchi bosqichida aksariyat ta'lim yo'nalishlari o'quv rejasidagi ayrim tanlov fanlari aslida faqatgina nomlanishi sal o'zgartirilgan. Masalan, jismoniy madaniyat yoki sport faoliyati, geodeziya va yer tuzish yoki kartografiya, ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish yoki qishloq xo'jaligida ekologik xavfsizlik fanlari. Bu esa talabalar qaysi fanni tanlashidan qat'iy nazar ma'lum bir kafedraga yuklama berilishini ta'minlashga qaratilgan. Qoraqalpog'iston davlat universitetining asosiy faoliyati Nukus davlat pedagogika instituti singari o'qituvchi tayyorlash bo'lib qolgan. Universitetda kimyo, biologiya, geografiya, tarix, amaliy matematika, fizika ta'lim yo'nalishlari malaka talablarida
umumiy o'rta va professional ta'lim muassasalari uchun o'qituvchi tayyorlash hamon saqlanib qolinmoqda. Qoraqalpog'iston davlat universitetining qurilish fakultetida sohada keng qo'llaniladigan maxsus dasturlarning o'qitilmasligi, 2-kurs talabalarining AvtoCAD, 3D Max dasturlarini o'qituvchilardan emas, balki xususiy kurslarda o'rganayotganliklarini qanday izohlash mumkin? Mesela özümüz yönelişimiz bu açı 3D Max, AvtoCAD degen bepul dasturlarını bepul örgən şey imkanat yaratısı yaxşı vardır. Mesela talabalar köpçəyi ailevi vəziyyətdən kep çıxan qaldı. Qoplash qiyin bo'ladi. Yana bir muammo shundaki, oliy ta'lim muassasalarida qoraqalpoq tilidagi darslik va adabiyotlar yetishmaydi. Faoliyati o'rganilgan hududdagi barcha oliy ta'lim muassasalarida moddiy texnik bazaning mustahkam emasligi, laboratoriyalarning bugungi zamon talabiga javob bermasligi, axborot multimedia markazlarining yetishmasligi, darslarning ma'ruzalar matnidan o'qib berib o'tilishi, erishilayotgan yutuqlarni ham yo'qqa chiqarishi ta'kidlandi. Bu kabi holatlar talabaning mehnat bozoridan o'z o'rnini topa olmasligiga sabab bo'lishi turgan gap. Qoraqalpog'iston Respublikasida 726 umumiy o'rta ta'lim maktablarida 28488 nafar o'qituvchi 321919 nafar o'quvchiga ta'lim beradi. Ochig'ini aytish kerak, so'nggi yillarda hududda amalga oshirilgan tub islohotlar ta'lim tizimida ham o'z aksini topdi. O'zgarishlar epkinidan Nukus shahridan qariyb 100 km olisda joylashgan Bo'zatov tumanidagi maktablar ham bahramand bo'lganligining guvohi bo'ldik. Safarimiz davomida faoliyati bilan tanishilgan Qoraozak, Taxtako'pir tumanlaridagi maktablar to'g'risida ham ana shunday iliq fikrlarni bildirdi. Mumkin. Bu maktablarning ba'zi o'quvchilari jahonning eng yuksak arenalarida davlatimiz bayrog'ini baland ko'tarish baxtiga ham muyassar bo'lgan. Mektebimizda burun bunday imkoniyatlarni bizlar hech ko'z oldimizga keltira olmaydigan edik. Yaxshi kitobxonamiz bo'luvi, har xil ximiya kabinetlari, laboratoriya kabinetlari bo'luvi, bularning hech qaysini ko'z oldimizga keltira olmaydigan edik. Hattoki klasslarimizda da barcha qulayliklar yaratilgan. Muallimlarimiz o'z vaqtida saboqlarini o'tib, kerakli mektepten o'qudan tisqari tüsengin vaqtlarda dögürekleren, qosimcha dögüreklerdi o'tib, o'zlarining qo'lidan kelgancha bizlarga o'zining bilimin, ta'lim tarbiyasini yuritib kelmoqda. Albatta, biz yoshlar sonday imkoniyatdan, usunday berilib atirgan charchariyatda ko'rib, o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rib, odam foydalanib atirganmiz. Biz yoshlar nega vatanimizning rivojlanishi uchun, rayonimizning rivojlanishi uchun, sol qatori mektebimizning rivojlanishi uchun nega harakat etmaymiz? Albatta, biz yoshlar sendirib ayta olamiz. Ertangi O'zbekiston uchun tinmay kuch-kuchimizni tinmay ayamay harakat etamiz. Bu albatta yuqorida ta'kidlanganidek hududda amalga oshirilayotgan islohotlarning bir hosilasi xolos. Umuman Qoraqalpog'iston Respublikasida xalq ta'limi tizimini rivojlantirish maqsadida bir qator ijobiy ishlar va tashabbuslar amalga oshirilganligini e'tirof etish lozim. Masalan, mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan 10 milliard 300 million mablag' ajratilgan holda maktablardagi ta'mir talab o'quv jihozlari ishchi holatga keltirilgan. Shuningdek, Qoraqalpog'iston davlat universiteti va Nukus davlat pedagogika instituti uning yetakchi professor o'qituvchilari, litsey va maktab pedagoglari va metodistlaridan iborat mobil metodik guruhlar shakllantirilgan. Bo'zatov tumanidagi maktablar o'qituvchilari uchun mobil metodik guruh faoliyati bilan ham tanishdik. 2021 yil davomida ta'lim muassasalarida faoliyat olib borgan 489 nafar ilg'or o'qituvchining ish tajribasi Qoraqalpog'iston Respublikasi miqyosida, 10 nafar o'qituvchining ish tajribasi esa O'zbekiston Respublikasi miqyosida ommalashtirilgan. Natijada oxirgi 2 yil davomida Qoraqalpog'iston Respublikasida oliy toifali o'qituvchilar soni 2.3%dan 4.3%ga, birinchi toifali o'qituvchilar soni 9.9%dan 13.5%ga oshgan. Shuningdek, toifasiz pedagoglar soni 51.5%dan 50.2%ga, o'rta maxsus ma'lumotli pedagoglar soni 8.9%dan 7%ga kamayishiga erishilgan. Lekin yaratilgan imkoniyatlarga qaramasdan Qoraqalpog'iston Respublikasida 207 ta maktabda birorta ham oliy toifali, 11 ta maktabda birorta ham birinchi toifali o'qituvchilar mavjud emas. Bu borada eng yuqori ko'rsatkich Amudaryo, Beruniy, To'rtko'l va 50 qal'a tumanlari hissasiga to'g'ri keladi. Darslik, badiiy va o'quv adabiyotlari ta'minoti bo'yicha faoliyati o'rganilgan barcha maktablarda bir xil muammo. Maktablarda bolalar uchun badiiy adabiyotlar o'quvchilar soniga nisbatan belgilangan me'yordan kam. 2 sinflar uchun ona tili va o'qish savodxonligi darsligi bo'yicha mashq daftari maktablarga yetkazib berilmagan. Natijada o'quvchilarning mazkur fanni to'liq o'zlashtirish imkoniyati cheklanmoqda. Ta'lim inspeksiyasi tomonidan 2021 yilda o'tkazilgan pedagog kadrlar attestatsiyasi natijalariga ko'ra 11053 nafar pedagogdan 4629 nafari, ya'ni 41.9% qoniqarsiz baho olganligini shunchaki aytib bo'lmaydi. Bu ta'limdagi eng og'riqli, eng tashvishli hol. Yana bir muhim masala. Qoraqalpog'iston Respublikasida xalqaro tadqiqotlarga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha belgilangan 27 ta tayanch maktablarining boshqa maktablarga uslubiy yordam ko'rsatish samaradorligi talabga javob bermaydi.
bermaydi. Shu kunlarda 4-chi va 8-chi sinf o'quvchilarining matematika hamda tabiiy yo'nalishdagi fanlardan o'zlashtirish darajalarini baholash bo'yicha Teams xalqaro tadqiqotining tajriba sinovida 50 qala va Nukus shahridan 3 maktab hamda aprel-may oylarida PISA xalqaro tanlovining asosiy sinov jarayonlari boshlanadi. Shundan kelib chiqib bu boradagi kamchiliklarni zudlik bilan bartaraf etish lozimligi ishchi guruh tomonidan ta'kidlandi. O'rganish yakunlari Qoraqalpog'iston Respublikasi rahbariyatining ta'lim tizimiga mas'ul rahbarlari va mutasaddilari ishtirokida muhokama qilinib, mavjud muammolarni tizimli ravishda hal qilishga oid yo'l xaritasi qabul qilindi. Najot ta'limda, najot bilimda, najot ilmda ekan tizimni yaxshilashga doir belgilangan chora-tadbirlarni bajarishga bugundanoq kirishmoq lozim. Negaki vaqt yugurib, yana bir pasta g'alvir suvdan ko'tarilib, natijalar tahlil qilinadi.